Alaykum, assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Black MC kanali. Yoningizda Humoyun. Do'stlar, tabriklanglar. 50 ta bo'ldim. Men buni orzu qilib kutganman. 50 ta bo'ldim. Yuhu, yuhu. Man nihoyat salyutlarni chiroyliligiga qaranglar. Ё-моё. Buni men uchun ukam tayyorlabdi sovg'aga. Juda xursand bo'ldim. Uka, salomlashib qo'y. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Black MC Humoyun kanalining ukasi Shohrux. Men bu sovg'ani akam uchun maxsus tayyorladim. Bu sovg'a akamga juda yoqib tushdi. Yoqqanidan men xursandman. Akam, tabriklashlaring mumkin ekan. 50 ta bo'ldim. Endi keyingi maqsad 60 ta, do'stlar. Sizlarni Xudo xohlasa, 60 Xudo xohlasa, 60 ta ham bo'lamiz. Nishonlaymiz. Juda ham zo'r bo'ladi. 70 tani ham, 80 tani ham. Yuhu! Xudo Bu xohlasa, salyutlarga erishamiz. qaranglar chiroyliligini. Ko'k va sariq qo'ydim, akamga yoqadigan. Oho, zo'ru. Barchaga do'stlar, barchaga xayr. Chao.